avtoblogger ichida eng zo'ri bo'lgan Tixa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motobloglari endi suv tekin narxlarda uni ustiga yetmaganda akalar, mana bunaqa barabanlarni ham qilib qo'yganmiz. Agroservis do'koniga kelib, istalgan turdagi motoblogni xarid qilishingizdan qat'iy nazar, mana shu barabanimizni bitta aylantirib, qanaqa sovg'a chiqishidan qat'iy nazar, shu pastida hamma sovg'alar terib qo'yganmiz. Besplatni xarid qilib olib ketishingiz mumkin. Sharti juda ham oddiy. Hoziroq shu videoga bitta like bosib turib, kommentga kirib omadni yozib beradigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelib, o'zingizni omadingizni bemalol sinab ko'rishingiz mumkin. Barabanni ichida polnisi sovg'alarimiz bor, hammasi sovg'a ekan. Ko'rishlar mumkin, drellari, balgarkalari, shurpavorlari, hattoki motoblogni o'ziga taalluqli agatlari, kartoshka ko'radiganlari, undan tashqari kulishnabor, pulishnabor, balgarka, hamma instrumentlar mana shuni ichida bor. Buni ichida tushgan sovg'a mutlaqo sizga tekinga berib olinadi. Shartini ham aytib qo'yyapmiz boshida. Shu videoga bitta like bosib, kommentga kirib omad deb yozib biz va agroservis do'koniga kelib, bemalol shu barabanni shuni aylantirasizda mana. Aylantirib bemalol tushgan sovg'ani tekinga olib ketish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi akalar. Bunaqa narsa hali atrofda bo'lmagan akalar. Bemalol agroservis do'koniga kelib, o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Motoblokka kartoshka kapator tushdi. Mana shu kartoshka kapator atrofda 200 000–250 000 so'mgacha sotiladigan kartoshka kapator endi sizga tekinga berib olinadi. Chunki siz barabanda bu narsani yutib oldingiz. Sharti juda ham oddiy. Shu videoga bitta like bosib turib, kommentga kirib omad deb yozasiz va kelib bemalol motoblok xarid qilganingizda barabanni aylantirib bemalol sovg'alaringizni olib ketishingiz mumkin. Hozir sizlarga motoblok, Tixa motoblogimizning narxlari anchalar tushib qolganda shuni hisobiga bir qator narx-navolar bilan obzorni qilib berib o'tmoqchimiz. To'g'rilarda ko'rib turgan motobloglarning motobloglar ichida eng zo'ri hamda sifatlisi va yaxshisi bo'lgan Tixa firmani 7-8 kunli 170 motorlik 1 yildan garantiyalari bor Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motoblog akalar. Motoblogla ichida eng zo'ri hamda sifatlisi 1 yildan garantiyalargacha bor motoblog. Narxi atiga 4 million so'm, 4 million so'mda ichida 1 yildan garantiyalari, 3 qatoridan 6 qator frezalari, undan tashqari aytib o'tganimdek barabanni bitta aylantirasiz. Qanaqa sovg'a tushishidan qat'i nazar, bemalol o'sha sovg'ingizni motoblogni 4 million so'mga xarid qilgansiz, barabanni yutib narsangizni tekinga xarid qilib olish imkoniyati bor. Faqatgina shu videoga bitta like bosib turib, kommentga kirib omad deb yozib ketadigan bo'lsangiz bo'ldi akalar. Motoblogimizni narxi ham suv tekin narxlarda, undan tashqari barabanimizni oldida turgan narsalarni prosta tak tekinga tarqatib yuboryapmiz akalar. Kelib bemalol kelib barabanni aylantirib yutib sovg'alaringizni olib ketishingiz mumkin akalar. Kimga qiziq bo'lsa ekranda pastda nomerlar qoldiryapmiz, bemalol telefon qilinglar, kelib xarid qiladigan joyi istalgan turdagi gusunitsa apparatlar, katta turdagi 17-6 kishilik, 9-6 kishilik hamma motobloglardan bizning do'konimizda 100% mavjud. Kimga qiziq bo'lsa, manzilni aytib o'tamiz. Manzil Farg'ona shahar Avval qishlog'i agroservis do'koni akalar. Ekranda pastida nomerlar qoldiryapmiz. Bemalol kelib, optim narxlarda xarid qiling va o'zingizni omadingizni sinab ko'rib, hozir ko'rsatib o'tganimdek barabandagi barcha sovrinlarni istalganini qaysi biri tushishidan qat'iy nazar sizga tekinga berib olinadi. Faqatgina videoga like bosib, kommentga kirib omad deb yozib qo'ygan bo'lsangiz bo'ldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.